Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana xorijdan Azizbek Botir ukamiz ustachilik bo'yicha ishlar qilishar ekan, kelishdi. Mana shunaqa Jasik svarkasi MiG 200 talik uchtasi bitta apparatimizni xarid qilishdi, ishlatib ko'rishdi. Nima deysiz, Azizbek, o'zingiz fikringiz qanaqa apparat? Zo'r ishlashlar. Sizga ma'qul keldimi? Ishlatib ko'rdilar. Apparatimizni ichida mana shunday держаклari, o'zini maxsus держаки, massasi, gaz shlankasi, svarka держаки, Jasik перчаткasi, o'zini kaskasi chiqadi. Biza bonus sifatida mijozimizga mana shunday 5 kilolik katok simidan qo'shib berdik. Iloyim olgan uyimiz buyursin. Sizlarni ishlaringga ham omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Yaxshi kunlarda ishlatinglar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 2,5 million so'm, mana shunaqa bonuslari bilan birga qo'shib berdik. Hammaga rahmat.